Şurakalıp oturup kızla bir kalıp. Tvorçistvan dometriyin. Kızın dili şıkarnıy. Мен сізге вайн қып тұраман қошығыларыңызға, клипларыңызға, страницамға отмечать қылып вайн қып тұраман күргілік күргілік. Болды, болды, тамам. Сіз көпірақ клип снимать қылың. Қошығылар, шоқ-шоқ қошығы, изма қошығы айтмайын. Қазір изма қошығы модадан бас, хаммы күліп жүрсін. Қой. Күргілік. Кәпірмейін. Болды, болды. Адамда көңілде ғам болмаса, қошығылары чырайлы шығады, біласызбы? Munisa ham qo'shiqda ham yo'q paytda shikarni chiqdi qo'shiqlari. Energiya tekshim chiqdi. Hozir qotib qolyapti. Internet yomon. Yo, endi ishlab ketdi. Hozir normal qizlarga ering. Erga qachon tegasiz deb. Normal qizlarga er chiqmayapti-yu. Men erga tegamanmi? Jinni. Normal er chiqadi. Yo, nima qildi? Tez-tez deyapsiz, siz ham odamsiz-ku. Qo'ying, oppa. Men erga tegolmayman. Yomon ko'raman. Menga odobli dehqonchi bo'lsa ham bo'laveradi. Ketmon chopib yuramiz bilalashib. Yo'q, dastda keldim. iPhone smaslar ham bordir axir. Yo'q, bunaqasi yo'q. iPhone smaslar yo'q hozir. Hozir puli bo'lmasa yerga ham tega olmaysiz bilan. Ha, puli borlar ham tega olmayapti. Puli borlarga ham. Ya, hozir erga tegish vaqti bo'lishi kerak edi. Er chiqmayapti, opa, er chiqmayapti. Er voy dod. O'zim uylanaman. Yaqinda oxiri. Endi O'zbekistonda bo'lganimda agar tanim ikkovimiz ketmon chopib yuradik dala dastatin deyish keldi mehmon bo'lib qish deb qish emas qor bobo deb yurardik bo'lmadi deb o'zbekistondan o'zi ham karantin o'tkazgan ekansiz-da tayyorgarliklar olib Konechno, aytganingizdan keyinoq boshladik, bir o'zgartirdik, repetitsiya qilib ko'rdik, bo'lmadi, boshqatdan kashamalash bo'lib ketdi. O'chashgandek internetim ishlamay qolsa-da, kasoblar. Ko'rolmaganda internet. Yuvarmay bo'lgan. Ha, ko'p ko'rolmagan. Qo'ring, ko'r. Qara baxtli bo'lsin, mayli, o'qisam endi. Mayli, o'qisin. Ha, men transvestitman, men transkrivizatorman, transformatorman, transformerman, opajonlar, akajonlar, tinch qo'yinglar. Voy, hayot og'ir, murakkab. Nima qilaylik? Voy, kimni nima ishi bor ekan? Sizni hayotingiz bilan birov yashamaydi-yu. O'g'irlik qilmayapman, narkomanlik qilmayapman, odobli, aqlli ayol bo'lib, ovqat qilib o'tiribman-da, opa. Shu makaron pola pishirdim kechagidan beri yeb yotibmiz. Oy, kecha. Kecha pishirdim, bugun yeb yotibmiz. A, o'zi shunaqa bo'yapti ham shekilli. Odam ham zerikyapti, har kuni ovqat ham qo'rib. Da, uydan chiqish mumkin. Nu ko'chaga chiqqanda hojati yo'q-da. Restoran ishlamayapti, muzeylar ishlamayapti. Sankt-Peterburgda muzeyni ko'rdik-ku. Muzey ishlamayapti. Ko'chada hech bola ishlamayapti. Ko'chaga chiqish hojati ham yo'q. Undan ko'ra muzika qo'yib, o'yinga tushib o'tirganga nima yetsin? To'g'ri. Ha, shuning uchun uydan chiqmay o'tiribmiz endi kutib karantinda. Yaxshi ham biz ko'pchilik davlat bitta o'zi o'tirgan odam zerikib o'lib qoladi uyda. Aniq. 5-6 odam. Mayli, salomat tugab olsin. Xudo xolisi o'tib olinglar, shukrlanam. Bu ham bir sinovda odamlarga. Bitta chol chiqibdi. Menga aytyapti, tipa, ti transvestit hammasiga aybdor. Sen ab kelgansa shu koronani. Seni deb bo'ldi shunaqa dedi. Voy, aka men O'zbekistonga bormaganimga 10 yil bo'ldi. Qaytdan men olib boraman O'zbekistonga. Jinnimi dedim.
Менен төнгө кетти. Мал өлүп калса эм менен төнгө даш жасмин трансвестит пайда болду, өлдү. Кой өлүп калса эм итип оолу эмей койсо эм менен төнгө кетти. Аммасыга крайнисиз. Аа, трансвестит шу трансвестит айыптор деп менен төнгө койшуп аммай. Да. Сондан ман дима деп жазыпты. Вой мен анжалли эмас мен ака, мен Марстан учуп келгенмин. Qarqızqo 12-dan chaqirishdi, kelodim akam, paxta ekkanman. Ey, lekin rostdan ham bloger bo'lsangiz yaxshi bo'ladi. Ha, qilamiz. Bugun bittasi yozdi. Eplaysiz, lekin aktyorskiyni ham. Videoyizni qo'ygandan keyin tuflini qo'yib qo'yganman keyin yozdi. Siz tuflini sanchib qo'yibsiz-u. PayPal bilan tuflini de. Nima deydi? Bittasi yozibdi, millionni konsertidan zo'r chiqar ekan, siz o'zingiz qilavering shu prime efirlar deb kulishyapti. Voy, voy dugonam tushib ketdi. Ketdi. Endi qanday qilasiz? Ko'p harakat qo'yishdimi, raqs o'ynayotganda? Osilib kelgan vagoningda. Voy, men avtobusda kelganman aka. U paytda pul yo'q edi vagonga osilib kelgani. Avtobusda kelganman men. 14 kun deganda zo'rg'a yetib kelganman. Sasib bijib hammamiz bijib ketganmiz 14 kun ichida aka. Nima gapsiz? Vagon yo'q edi, pul yo'q edi u paytda. Osilib kelgan. Voy. Avtobusda kelganmiz. Mani kayfiyatim ko'tarar ekansiz-da men. Mazza qilishdi. Siz hammasi bilan xalqni kayfiyatini ko'taring. Men sizni kayfiyatingizni ko'taring. To'g'ri, to'g'ri. Biz kelgan paytda hali poyezdga pul yo'q edi rostdan ham. Avtobusda kelganmiz. 14 kun keyin 14 kun yo'l yurganmiz. Nechinchi yil? Hozirmi bu nima bu? 2001 yil edi. Qo'yliqdan yo'lga chiqqanmiz, Qozog'iston. Yashirincha yo'llar bilan kelganmizda. Gandeng 14 kun ichida. Voy, ichida bo'lmaydi. Endi uyat gapu. Ikkita qizdi, ana kunlari kelib qolgan ekan deng. Pechkani oldiga o'tirgizib qo'yishibdi deng. Voy, avtobus ichida bo'lmaydi. Avtobus ichida bo'lmaydi. Hali pechka o'lgir uryapti, bu yoqqa uryapti. Endi qo'yaverasiz-da. Kiyimlarimizga urib yuborganda baliq. Bo, 14 kun ketib kelganmiz. Rostovga. Представляете? А самолёт бордыу, па? Пул йок иди, апка жаным, телешке ташырдым койлыгда. Пул йок иди. Бекерге келганман. Ано нимага паспортымыз алып сатып алган да, алып келип. Шунга хам рози идим, лиш бу ачкап кетмесам бол дейди. Мен. Шунака гаплар. Грустно, а грустно. И так груст хватает. Ах, веселым будем говорить лучше. Я бы на кубку не зарядил. Да, нечек штурпсили? Біз алты там. Алты, да, яқшы зерк мәсі кәнсілі. А, концерт қымейсің Москвада ма, Питерда ма? Да, қолысы, да, смам, карантинлі да ұтвалы елі. Ин шу, әлі, нама дейді, хам мәні мәмті да қолыған нәрсі шу. А, кесіз, Москвага ма, Санкт-Петербург кеші тайды одым, шкепсілі Kepsilar deb kutib olaman. Xudo xolasa. Xudo xolasa bo'ldi bo'ldi. O'zingizlar ham kelinglar. Xudo xolasa uchib. Tushmalarim. Chan chan deb borardik, bo'lmaydi deb bo'lmaydi. Chan chan deb o'tirib, zelin terib, salat qilib, osh qilib yeb o'tirgimiz kelyapti, iloji yo'q do'sta. Jon-jon deb borardi. Yo'q, samimiyatda O'zbekiston xalqiga to'liq men ko'rinaman, xolos, to'g'ri qildim. Shunaqa ko'p o'zbekistonliklar, bitta men ko'rinaman. Hammasiga shu juvarmak aybdor dedi. Men o'yladimki, meni O'zbekistonda yosh odamlar taniydi-da, tam bo'zrist. Do'tonaga borgandik.
qizlar bilan borgani sauna ko'ziga yaxshi deyishib qiladi. Parilkada qilsangiz maskani yaxshi deyishib qiladi.